Assalomu alaykum. Mikrokreditbank qiziq bankimizda mijozlar bilan uchrashuv bo'lib o'tyapti. Shu uchrashuvda masalan mijozlarni boshlab oldik. Siz opa nima masalada kelgansiz? Meni mahallam loyihasi bo'yicha kredit masalasida keldim. 15 million kredit olmoqchiman. Hujjatlarni Shuni bir ko'rib chiqsam. bu hujjatlarni berasiz, hozir to'g'ri kelsa chiqarib beramiz. Sizchi Stabillik bo'yicha olmoqchiman. 17 million. Shu masalada kelamiz. Hal bo'ladi. bu sizga agar qizilga bo'lmasa, hujjatingiz esa kartalingizga o'zingizga birinchi navbatda o'zingiz qarz olgangiz ko'ra, qizildagi qizil emasangiz, keyin kartalingizdan o'tsa chiqarib beramiz bo'lmasa. Bizda yo'q. Aka sizchi? Bizim şu kafirlik var olsa, birlik olan kredit olan Bu sizga ham hujjatlarni ko'rib chiqamiz. Kartangiz bilan o'zingiz o'tsangiz, ko'rinmachasi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Biz mahalladan tadbirkorlik uchun kredit kelganmiz. Tadbirkorlikdan o'rganish. Yoshlar Bo'ldi aka, hujjatlaringizni ko'rib chiqamiz. Ijobiy o'tsa, chiqarib beramiz muammosi. Shu bilan bugungi uchrashuvimiz yakun.